Videoda reklama yo'qligi uchun like bosishni unutmang. Assalomu alaykum. Bugun e'tiboringizga Sovet ittifoqidan qolgan 13 ta xilvat joylar haqida gapirib beraman. Odamlar u yerlarni tashlab ketganiga ancha vaqt bo'lganiga qaramay, ushbu joylar o'zining betakror ko'rinishi bilan qandaydir yangicha tus oldi. Va biz sizga ulardan bahramand bo'lib bir on bo'lsa ham ular vaqt oralig'ida qanday o'zgarganini ko'rishni imkonini beramiz. Eman ostidagi shar. Emanlar o'sgan o'rmon yaqinida bir ajoyib shar joylashgan. Sharning diametri 18 metrni tashkil etadi. U shisha plastikdan tayyorlangan bo'lib, tayyora shakliga ega. Kattaligi 5 qavatli binoning o'lchamiga teng ushbu bahaybat qurilma o'rmon ichidagi maydonda yotadi. Uning oldiga o'zingiz borishingiz ancha mushkul, biroq mahalliy aholi sizga mamnuniyat bilan yo'l ko'rsatishi mumkin. Olisdan ayniqsa shom vaqtiga yaqin uni noaniq kosmik jism deb o'ylashingiz mumkin. Aslida u kosmik aloqalarda foydalanish uchun parabolik antennalarning dielektr qopqog'idir. Aytishlaricha uni vertolyotda olib ketishayotganda uni ushlab turgan tros buzilib ketgan. Qopqoq tushib ketgan va uni qaytarib olib chiqmaslikka qaror qilishgan. Shunday qilib bu yer mahalliy diqqatga sazovor joyga aylandi. Hammadan ham uning akustikasi o'ziga jalb etadi. Uning devorlarga urilgan har qanday tovush ko'p martalik aks sado bilan qaytarishi kishini o'ziga jalb etadi. Ushbu sharni ko'rgan ko'pchilik odamlar undan o'zgacha zavq olishgan, ba'zilar esa qo'rquvdan qochib ketishgan. Moskvadagi Xovrin kasalxonasi. Xorvindagi 11 qavatli stansiya korpusi mistik dahshatlarning epicentriga aylandi. Bu esa Moskvadan boshqa joylarga ham ta'sir qildi. Xovrindagi xilvat kasalxona yer yuzidagi eng qo'rqinchli yerlarning norasmiy reytingiga qo'shildi. 80-yillarning boshlarida bu yerda 1300 ta bemorga mo'ljallangan ko'p tarmoqli shifoxona qurish ishlari boshlangandi. Mega loyihani 5 yil o'tib to'xtatishdi. Bu vaqtga kelib uning barcha korpuslari qurib bitkazilgandi. 25 yildan beri ushbu kasalxona odamlarni davolamaydi, aksincha ularni yaralaydi va nobud qiladi. Bu yerda vrachlar va hamshiralar o'rniga o'nlab yillardan beri satanistlar, uysizlar, ruhiy xastalar va noxush vaziyat izlovchilar istiqomat qiladi. Bu yerda tez-tez fojiali hodisalar ro'y beradi. Odamlar tez-tez giyoh tomidan yiqilib tushadilar, giyoh lift shaxtasiga tushib ketadilar. Mistikani yovuzligini binoning qo'rqinchli tashqi ko'rinishi yanada oshiradi. Agarda uning asosiy korpuslariga yuqoridan qaraydigan bo'lsak, u xalqaro biologik xavfli belgisiga juda o'xshaydi. Qrim AES. Ushbu qurilishi bitkazilmagan atom elektr stansiyasi Shkolkina shahri yaqinida joylashgan. Birinchi loyiha hisob-kitobi 1968 yilda o'tkazilgan. Qurilish 1975 yilda boshlangan. Bunda butun Qrim yarim orolni elektr energiya bilan ta'minlash rejalashtirilganda va shu bilan birga Qrimning kelajagida ishlab chiqarishni rivojlantirishga asos qoldirib ketish kerak edi. Qurilish grafikdan uncha ortda qolmagan holda bajarilayotgan edi va uning birinchi reaktorini 1989 yilda ishga tushirish taxmin qilinayotgandi. Mamlakatning iqtisodiy holati va Chernobildagi noxush vaziyat loyihani 1987 yilda vaqtinchalik to'xtatib turishga, 1989 yilda esa stansiyani ishga tushirishni butunlay bekor qilishga sabab bo'ldi. Bu vaqtga kelib AESni qurish uchun 500 million sovet rubli sarflab bo'lingandi. Omborxonada esa yana 250 millionlik materiallar bor edi. Stansiyani darhol qora va rangli metallarga ajratib, uni talab tashlashdi. AES dunyodagi eng qimmat atom elektr stansiyasi sifatida Guinnessning rekordlar kitobidan joy olgan. Bunga sabab bir vaqtda to'xtatilgan Tatar va Boshqoristondagi AESlardan farqli o'laroq, u to'xtatilgan vaqtda tayyorlik darajasi eng baland edi. Balklavadagi suv osti kemalar bazasi. Paydo bo'lgandan beri 46 yil o'tib, inshoot 2003 yilda ilk bor hammaning e'tiboriga havola etildi. Hozirgi kunga kelib Balklavadagi suv osti kemalar bazasi turistlarga va bir paytlar o'ta maxfiy bo'lgan Sovet ittifoqining harbiy anjomlarga qiziquvchi insonlar uchun o'z eshigini ochadi. Baza chuqur yer ostiga qurilgani va u kuchli atom portlashdan barcha narsani himoya qila oladi. Bazaga atom bombasi kelib tushgan vaqtda barcha harbiy zaxiralar, qayiqlar va xizmatchilar omon qolish kerak. Butun inshoot bir necha qismga bo'linadi. Yer ostidagi kombinatsiyalangan kanal, quruq kemalar tuzatiladigan ustaxona, suv osti texnikalarini ta'mirlovchi sex, yoqilg'i va moyni saqlovchi ombor va mina torpeda qism,
qayta qurish davridan so'ng 1994-yilda zavod hududidan oxirgi suv osti kemasi olib chiqib ketilgan. Kelgusi yillarda esa ulkan stansiyani shunchaki o'marib, talab tashladilar. Obyekt 221. Sevastopol yaqinidagi tashlandiq sovet bunkeri. Sovet ittifoqi davrida kemalarni ta'mirlaydigan maxfiy zavoddan tashqari yana Sevastopol yaqinida o'ta maxfiy obyekt bo'lganini ko'pchilik bilmasa kerak. Obyekt 221 uyi balandlik 495 toshli yoki tuzli karyer. Hamma bu joyni har xil atagan, lekin bu barcha nomlarning ortida SSRning Qora dengiz flotining zaxiradagi jamoasi yashiringan. Obyekt 221 Sevastopoldagi Marazovka qishlog'ining ostida joylashgan. Qishloqqa olib boradigan yo'lning davomi bor, biroq bu yo'l toshlar bilan to'silgan va o'z ma'nosida qayta kovlangan. Bunday ehtiyot choralar albatta bekorga emas. Aynan mana shunday to'siqlar tufayli zaxiradagi punktga bormoqchi bo'lgan odam piyoda yurishiga to'g'ri keladi. Va favqulodda holat bo'lganda yo'l bo'yi qo'riqlovchi snayperlar uchun yengil o'lchaga aylanadi. Qiziq yo'ldan adashgan sayohatchi uchun qutulib qolishga boshqa yo'l bo'lganmikan? Obyekt 221 ni toshli karyer deb atashga o'rganib qolishgan. Uni qurgan ishchilar avvaliga shunday deb atashgan. Ushbu yer osti shahrining qurilishi 1977-yilda boshlangan. Inshootning kattaligi haqiqatan ham kishini lol qoldiradi. 200 metrdan ortiq quruqlikda va to'rqavat bunkerga kirish uchun asosiy kirish qismi mavjud. Ushbu yer osti inshootining maydoni 17,5 metr kvadratni tashkil etadi. Hozirda obyekt 221 to'la bo'shatilgan va o'marib ketilgan. U ekstremal turizm muxlislariga va metal ovchilar uchun mashhur joy sanaladi. Aniva atom mayog'i. Saxalindagi Anavi mayog'i Sibucha tog'ining nomdosh bo'lgan burnida joylashgan. Uning joylashgan o'rni sersuv oqimlardan, davriy tumanlardan va suv osti qoyalardan iborat. Mayoq minorasi 9 qavatdan iborat bo'lib, avvallari 12 kishilik yashash joyi va texnik ishlar olib borish uchun xonalar mavjud edi. Hozirgi vaqtga kelib mayoqdan foydalanilmaydi, ustiga ustak u talonchilar tomonidan talab ketilgan va albatta bu joy ham ekstremal turistlar e'tiboridan chetda qolmagan. Latviyadagi Divina raketa kompleksi. Ulkan imperiyaning parchalanib ketishi yosh respublikalarga ko'plab harbiy meroslar qoldirdi. O'rmonlar orasidagi ballistik raketalarni uchiruvchi shaxta shularning jumlasidandir. Latviya poytaxtidan uncha uzoq bo'lmagan joyda 1964-yilda ishga tushirilgan Divina raketa kompleksining qoldiqlari joylashgan. Obyekt 4 uchiruv shaxtasi va yer osti bunkeridan iborat bo'lgan. Hozirgi vaqtda binoning sezilarli qismi suvga cho'ktirilgan va ishga tushirish binosiga tajribali gidsiz tashrif buyurish tavsiya etilmaydi. Shu bilan birga zaharli bo'lgan raketa yoqilg'isi ham xavf tug'diradi. Dag dizel zavodining 8-sinf sexi Kaspiysk. Ushbu qarovsiz obyekt Maxachkala qirg'oqlarida joylashgan bo'lib, Dag dizel zavodining 8-sinf sexi hisoblanadi. Ushbu sexni suvga qurishdan maqsad torpedalarni va bosh qurollarni sinovdan o'tkazish bo'lgan. Bu Esterdagi ushbu tipdagi yagona korxona bo'lgan. Zemis snaryadlar orqali 530 ming metr kub suv osti poydevori qurilgan va shu yerga Daha deb nomlanuvchi sexning suv osti qismini qurishgan. Shundoqqina suv ostidagi poydevor ustiga 14 metrlik temir beton konstruksiyasi o'rnatilgan va metal karkaslardan ozod etilgan. So'ng u shundoqqina dengiz ustida suzib turgan va o'zining doimiy o'rnini topgan. Ushbu maxfiy sexning maydoni 5000 metr kvadratdan ortiqni tashkil etgan. Stansiya doimiy yashash va ishlash uchun qulay qilib jihozlangan edi. Binoda tunda uxlash uchun yotoqxona, oshxona, kutubxona va kattakon sport zali bo'lgan. 9-chi qavatdagi tomosha maydoniga chiqish uchun lift ham o'rnatilganda, jangovar holatlardan so'ng qurollarga qo'yiladigan talablar ham katta temp bilan ortib bordi va torpedalarni sinovdan o'tkazish uchun chuqurroq joy kerak bo'ldi. 1960-yilning o'rtalariga kelib, 8-sinf sex talablarga javob bermaydi deb topildi va shu vaqtdan boshlab Dag dizelning 8-sinf sexi qarovsiz qolgan va hamon Kaspiy suvlar tomonidan yemirilishda davom etmoqda. Lopatin fosfor koni. Ulkan va qarovsiz fosfatin koni Moskva viloyati yaqinidagi Voskarsenskiy shahrida joylashgan. Ushbu hudud qimmatbaho va foydali qazilma bo'lmish fosfatin qazib oluvchi Yevropada eng katta konni namoyish etadi. Bu yerdagi birinchi qazilma ishlari 20 asrning 30 yillarida boshlangan. Karyerda ko'p cho'mishli ekskavatorlarning barcha asosiy turlari ishlangan.
relsda harakatlanuvchi ekskavatorlar maxsus moslama bilan jihozlangan. Ular temiryo'l relslarini o'ziga moslab jildira olgan. 90-yil boshlarida kon to'laligicha ko'mib tashlangan. Ko'plab karyerlar suvga cho'ktirilgan. Qimmatbaho import texnikalar esa ochiq osmon ostida zanglashda davom etmoqda. Lonosferani o'rganuvchi stansiya Zimiyev. SSRning parchalanib ketishidan biroz oldin Xarkovda ionosfera sohasi bo'yicha izlanish olib boruvchi stansiya ishga tushirilgan edi. U Amerikada Alyaskada joylashib, hozir ham muvaffaqiyatli faoliyat olib borayotgan har proyektining to'g'ridan-to'g'ri analogi edi. Stansiya bir necha antennali maydon va diametri 25 metr bo'lgan parabolik antennani o'z ichiga olgan. Lekin afsuski, hozirga kelib ilg'or va qimmatbaho ilmiy apparatura mamlakat uchun hech narsani anglatmaydi. Va qachonlardir maxfiy hisoblangan stansiya bilan faqatgina stalkerlar va rangli metal ovchilari qiziqmoqda. Shimoliy Korona nomli 5 yulduzli mehmonxona. Avvaliga Pedro Gratskaya, keyin esa Shimoliy Korona deb atalgan mehmonxonalarning qurilishi 1988-yilda boshlangan. Mehmonxona o'zining chiroyi bilan emas, balki qurilish jarayonida ko'plab omadsizliklar va fojialar bilan mashhur. Uning reytingini tushiradigan yana bir narsa, bu mehmonxona ichida bino yortish bilan yurak xuruji tufayli Mitropoli Luvand vafot etgani bo'ldi. 1995-yilda Shimoliy Korona qurilishi deyarli tugallangandi. Karpovka qirg'og'ida lyuks klassdagi 247 xonali zamonaviy 5 yulduzli 5 ta restoran, 6 ta bar, 2 ta kafe va maxsus sport kompleksi va bassenga ega mehmonxona qad rostladi. Uzoq qurilish jarayonida bir xo'jayindan boshqasiga bir necha marotaba o'tgan mehmonxona hozirgi kunga kelib qarovsiz ahvolga keldi. Uning devorlari shikastlangan, bo'yoqlari ko'chib ketgan, ammo Shimoliy Korona o'zining hashamatli ruhini saqlab qolgan. Elementar zarralarni tezlatuvchi Protveno. Sovet ittifoqi o'zining Adron kollayderiga ega bo'lishi mumkin edi. Uni hatto 1980-yillarda Pat Moskvadagi Protvinoda qurilishi boshlangan edi. Biroq barchasiga qayta qurish halal berdi. Yer ostida 21 kilometrlik tunnel tayyor edi. Unga kerakli moslamalarni olib kirishni boshlangan edi. Ammo mamlakatdagi holat yomonlashib bordi va obyektni tashlab chiqib ketishdi. Keyinchalik ish yana davom etdi, lekin juda sus. Loyihaning moliyasi avval ham, hozir ham faqatgina tunnelni yoritish va grunt suvlar sababli hosil bo'lgan teshiklarni yamashga yetadi xolos. Kam sonli ishchilar vaqtini va kuchini tezlatuvchi buzilib ketmasligi uchun sarflashmoqda. Uning ichida yana temirdan yasalgan elektrovozlar yurish uchun yo'lak ham bor va u to'liq soz holatda. Neft toshlari nomli dengiz shahri, Ozarbayjon. Sovet olimlari 20 asrning 40 yillarida Kaspiy dengizida ulkan neft koni topishdi va darhol uni qazib olishga kirishdi. Shunday qilib vaqt o'tishi bilan temir osma ko'priklar va dahalardan tashkil topgan butun boshli shahar paydo bo'ldi. Ish ko'paygan sari u yerga elektrostansiya o'rnatildi. 9 qavatli yotoqxona va kasalxona qurildi. Hattoki madaniyat uyi ham bor edi. Non zavod, limonad zavod, sex va haqiqiy daraxtlar o'sadigan bog' barpo etildi. Platformalar odamlar bilan birga 200 ga, yo'lning uzunligi 350 km ga yetdi. Lekin keyinchalik arzon Sibir nefti paydo bo'ldi va bu dengiz shahri neftining rentabilligini pasaytirib yubordi. Shu sabab u yerdan odamlar ko'chib keta boshladi. Hozirda u yerda bor yo'qi 2000 ta odam istiqomat qiladi. Shu bilan bugungi roligimiz nihoyasiga yetdi. Biz sizlarga sobiq ittifoq davrida qolgan 13 ta qarovsiz qolgan yerlar haqida gapirib berdik. Barchangizga kech bo'lmaganda bittasini borib ko'rishingizni tavsiya etaman. Biroq juda ehtiyot bo'ling. Qaytgancha video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.